Respublikamizning barcha joylarida bo'lgani kabi Samarqandda ham huquqni muhofaza qiluvchi organlarning qo'shma farmoyishiga asosan jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida Zarbdor oyligi bo'lib o'tmoqda. Oylik doirasida Payariq tumanida profilaktik va rejim tadbirlari olib borildi. Tuman ko'chalarida harakatlanayotgan avtoulovlarning texnik sozligi, hujjatlarning to'g'riligi va haydovchilarning mas'uliyatini kuchaytirish maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlari bir necha transport vositalarini tekshirdi. Nexia rusumli davlat raqam belgisi 30S524TA bo'lgan transport vositasini to'xtatib tekshirilganda haydovchi haydovchilik guvohnomasi transport vositasini boshqarib kelayotganligi aniqlandi. Qoidabuzarligi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, tegishli tartibda vaqtincha saqlash jarima maydonchasiga qo'yildi. Payariq tumani, Cho'lpon ko'chasida davlat raqam belgisi 01136DGA bo'lgan transport vositasi to'xtatib tekshirilganda tegishli hujjatlarsiz boshqarib kelayotganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, tegishli tartibda jarima maydoniga qo'yildi. Kunlik oyligi munosabati bilan o'tkazilayotgan avtoreyd tadbirida Payariq tumani Mustaqillik ko'chasida harakatlanib kelayotgan Labo rusumli 30B727QA avtomashinasi to'xtatilib tekshirilganda haydovchiga hujjatlar tegishli tartibda hujjatlarni taqdim qilish so'ralganda haydovchi hech qanday hujjat taqdim qila olmaganligi munosabati bilan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Har bir avtomobil ko'zdan kechirildi. Ularning har bir harakati yo'l harakati xavfsizligi xodimi tomonidan o'rganildi. Qoida buzmaganlar o'z yo'lida davom etdi. Xatoga yo'l qo'yganlarga esa ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Zarbdor oyligi munosabati bilan Payariq tumanida olib borilgan rejim tadbirlari davomida Payariq tumani Mustaqillik ko'chasida Gentra rusumli davlat raqam belgisi 01B721AB bo'lgan transport vositasini to'xtatib tekshirilganda ishonchnomasini amal qilish muddati o'tganligi aniqlandi. Haydovchiga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtincha saqlash jarima maydonchasiga qo'yildi. Zarbdor oyligi munosabati bilan Payariq tumanida olib borilayotgan rejim davomida Mustaqillik ko'chasida harakatlanib kelayotgan Lacetti 30L730NA davlat raqam belgisi transport vositasini to'xtatib tekshirilganda haydovchidan hujjatlarni taqdim qilish so'ralganda haydovchi hech qanday hujjatlar taqdim qila olmaganligi sababli haydovchiga nisbatan qonuniy ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Aziz yurtdoshlar, hujjatlarni nafaqat yo'l patrul xizmati xodimlari uchun to'g'rilab yurishimiz kerak, balki bu o'zimiz uchun ham shart, ham zarur. Shunday ekan, ularni o'z vaqtida risoladagidek qilib qo'ygan ma'qul.